Qadrli do'stlar, endi sizda Data o'quv markazida chegirma bilan ta'lim olish imkoniyati mavjud. Buning uchun biz Instagram sahifamizda konkurs e'lon qildik va bu konkursda 30 ta g'olib bo'ladi va biz ularga 200 ming so'mlik bizning o'quv markazida ta'lim olish uchun voucher taqdim etamiz. Konkursda ishtirok etish juda ham oddiy. Bizning Instagram sahifamizga o'ting va Instagram sahifamizga obuna bo'lasiz va aynan mana shu postga o'tib bu postni o'z storiesingizda ulashishingiz va Data o'quv markazini belgilashingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari, postdagida siz kamida 3 ta do'stingizni belgilashingiz kerak va qancha ko'p do'stingizni belgilasangiz, yutish imkoniyati sizda shunchalik ko'p bo'ladi. Konkursda ishtirok eting va albatta o'z omadingizni sinab ko'ring. 30 ta g'olib insondan biri siz bo'lishingiz mumkin.